Jonim, bugun esingdan chiqqani yo'q, a? Birinchi kinoteatr, keyin restoran. Xotinim, bolalarim bilan jo'natib yuborganman bir haftaga. Seni seviyorum, aşkım. Ha, Hikmat? Bugun bizani bir to'ydirib ovqatlantirar ekansan-da, ha? Aytdim man senga. Nima? Xotinim, bolalarim bilan jo'natib yuborganman bir haftaga. O'rtoq, qaysi do'kondan kiyinamiz endi? Pulim yo'q, oylik olmadim deding-ku. Xotinim, bolalarim bilan jo'natib yuborganman bir haftaga. Chirrigan. O'rtoq, ana ikkita telefonni nima qilasan? Bittasi uyga, bittasi ishga. Shu mani bitta telefonim rosa eskirib ketganda, iPhone'ingni menga подарка qila qol, o'rtoq. Sanjar, oshirib yubormayapsanmi? Xotinim, bolalarim bilan jo'natib yuborganman bir haftaga. Ma, hayvon. O'rtoq, seni ham qiynab yubordim ha. Mana, o'chiryapman голосовой. Qo'rqma. Yigitchilik, o'rtoq, lekin rostini aytsam, Hikmat, menda ham bitta asalcham bor. Komandirovkaga ketaman deb har kuni oldiga boraman, kelinim bilmaydi. Og'ayni, bilasanmi? Yoshligimda orzuyim bo'lardi-da. Xo'sh. Qora Captiva minish. Sanda bo'lsa, mana qora Captiva-da. Orzuyim amalga oshdimi deyman-da, og'ayni. Nima? Menda ham bitta asalcham bor. Voy. E, ya man buni do'stsam, bu iflos ekan-ku.